O'zbekiston Respublikasi Prezidenti iqtisodiyot tarmoqlari uchun muhandis kadrlarni tayyorlash tizimini innovatsiya va raqamlashtirish asosida tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti qayta nomlandi. Eng muhimi, 2025-yilga qadar xalqaro reyting tashkilotlari tomonidan e'tirof etilgan birinchi mingtalik ro'yxatga kiritish uchun mas'ul bo'lgan transformatsiya ofisi tashkil etildi. Qarorning mazmun mohiyati va unda belgilangan vazifalar hozirgi sharhimizda. Mamlakatimiz oliy o'quv yurtlari orasida Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti o'z o'rniga va yuqori nufuzga ega. So'nggi yillarda mazkur ilm dargohi bir qancha xalqaro reytinglarda yaxshi natijalarni qayd etmoqda. Joriy yil aprel oyida Buyuk Britaniyaning oliy ta'lim sohasidagi universitetlar faolligini baholab boruvchi Times Higher Education xalqaro reyting agentligining navbatdagi reytingida Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti dunyo universitetlari orasida 45.3 ball bilan 801 o'rinda qayd etildi. Noyabr oyida esa mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalarining umumiy reytingida Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti birinchi o'rinni egalladi. Shuningdek, ilmiy tadqiqotlar orqali eng ko'p mablag' ishlab topgan oliy ta'lim muassasalari reytingida ham Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti eng yuqori o'rinda qayd etildi. Bugungi zamon mavjud sharoit erishilgan yutuqlar bilan cheklanib qolmasdan irrigatsiya va qishloq xo'jaligi sohasida ham ilmiy tadqiqotlarni yanada kengaytirish, raqamli texnologiyalarni keng joriy qilish orqali ilmiy salohiyatni oshirishni taqozo qilmoqda. Shu ma'noda davlatimiz rahbarining iqtisodiyot tarmoqlari uchun muhandis kadrlarni tayyorlash tizimini innovatsiya va raqamlashtirish asosida tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori sohada keng imkoniyatlar eshigini ochadi. Prezidentimizning g'oyalari asosida O'zbekiston oliy maktabining yangi modeli yaratildi. Mazkur qaror bilan institutni o'rta va uzoq strategik vazifalarini belgilash, uni amalga oshirish, nufuzini ko'tarish, imijini oshirish, reputatsiyasini ko'tarish, universitet tarkibidagi ta'lim tashkilotlarini faoliyatini muvofiqlashtirish va uni yuqori bosqichga ko'tarish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Qaror bilan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti deb qayta nomlandi. Universitet jumladan gidroenergetika, qishloq xo'jaligi texnikasi, irrigatsiya, suv tejovchi sug'orish texnologiyalari, ekologiya yo'nalishlarida kadrlar tayyorlovchi tayanch oliy ta'lim muassasasi etib belgilandi. Ushbu maqomni berishdan asosiy maqsad universitetning faoliyatini universitet tur konsepsiyasi asosida yo'lga qo'yish, ya'ni universitet 1 ta'lim, universitet 2 ilm, universitet 3 innovatsiya, universitet 4 transfer. Ya'ni loyiha, g'oya, loyiha, ishlanma, transfer, ya'ni sanoatlashtirishgacha bo'lgan jarayonni to'liq qamrab oladi. Universitet faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha boshqaruv kengashi tashkil etildi. Boshqaruv kengashiga quyidagi vakolatlar berildi. Yangi bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassisliklarini ochish, shuningdek, to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul parametrlarini belgilash, xorijiy mutaxassislar mehnatiga haq to'lash miqdorini belgilash, universitet va uning tasarrufidagi ta'lim tashkilotlari tuzilmalarini tasdiqlash, budjetdan tashqari mablag'lar hisobidan moliyalashtiriladigan yangi lavozim, tarkibiy bo'linmalar va qo'shimcha shtat birliklarini joriy etish. Boshqaruv kengashiga universitetning moliyaviy yil uchun mo'ljallangan biznes rejasi, uzoq va o'rta muddatli strategik rivojlanish dasturini tasdiqlash, investitsiyalarni jalb etish hamda yangi tashkil etilgan universitet faoliyatini rivojlantirish jamg'armasi mablag'larini shakllantirish va foydalanish tartibini belgilash kabi vazifalar ham yuklatildi. Boshqaruv kengashini tashkil etishdan asosiy maqsad universitetning yaqin va uzoq strategik vazifalarini belgilash, uning tarkibidagi ta'lim tashkilotlarini faoliyatini muvofiqlashtirish va uni yangi bosqichga ko'tarish va qolaversa, universitetning top universitetlar qatoriga
olib chiqish uchun asosiy vazifalarni belgilash va taktik yechimlarni tayinlashdan iborat. Bugungi kunda institutimizda asosan 11 ta ta'lim sohasi bo'yicha kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Aynan boshqaruv kengashining tarkibi ham 11 ta vazirlik va idoralarning rahbarlaridan iborat. Ularga har birlariga o'zlarining sohasidagi magistratura va bakalavr ta'lim yo'nalishidagi kadrlar biriktirib qo'yilgan va tashkilotlarida doimiy ravishda amaliyot o'tishlari, ishlab chiqarish amaliyotlariga tashrifi va keyinchalik ish bilan ta'minlash vazifalari belgilangan. Universitetni transformatsiya va kompleks rivojlantirish dasturini amalga oshirish uchun mas'ul bo'lgan transformatsiya ofisi tashkil etiladi. Transformatsiya ofisi 2025 yilga qadar xalqaro tan olingan tashkilotlarning oliy ta'lim muassasalari reytingida birinchi mingtalik ro'yxatga kiritish, universitetni tanitish bo'yicha targ'ibot tadbirlarini o'tkazish va reklama qilish, turli hisobot va ma'lumotlar sonini keskin kamaytirish, ularni tayyorlashda qog'oz shaklida voz kechish raqamli universitet platformasiga to'liq o'tishga mas'ul hisoblanadi. Bugungi kunda Xitoy kompaniyasi bilan hamkorlikda bu universitetimizni raqamli universitet platformasiga aylantirish ishlari jadal boshlangan. Raqamli universitet o'quv jarayoni, tashkiliy boshqaruv jarayonlarini raqamlashtirish va avtomatlashtirish imkoniyatini beradi. O'quv jarayonlari bular o'sha oraliq, joriy, yakuniy va barcha yo'qlamalar onlayn tarzda tashkil qilinadi va bunda inson omili deyarli ishtirok etmaydi. Tashkiliy boshqaruv tizimida esa barcha o'sha xodimlarga tegishli tartibda ishlar raqamli tarzda yuklanadi va bevosita rahbarlar tomonidan ularni kuzatish, monitoring qilish va nazorat qilish imkoniyatini yaratadi. Universitet 2022 yil 1-yanvardan boshlab o'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tkaziladi hamda mazkur toifadagi oliy ta'lim muassasalari uchun berilgan barcha vakolat va huquqlardan foydalanadi. Unga ko'ra o'quv rejalar, o'quv dasturlar va malaka talablari kasbiy standartlar asosida tasdiqlash, ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassislarining ta'lim shaklini belgilash, universitetning tasarrufidagi ta'lim muassasalari uchun o'z grifi asosida darslik, o'quv qo'llanmalar, ilmiy adabiyotlar yaratish va ularni nashr qilish, byudjetdan tashqari mablag'lar hisobidan grant asosida doktoranturada kvotaga qo'shimcha o'rinlar berish, ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengashlar tuzish va uning tarkibini tasdiqlash, ta'lim sifati ichki nazoratini belgilash va uni joriy etish universitet tomonidan mustaqil ravishda qonunchilik talablari asosida amalga oshiriladi. Universitet huzurida yuridik shaxs maqomiga ega fundamental va amaliy tadqiqotlar instituti, universitetning Buxoro filiali negizida Buxoro tabiiy resurslarni boshqarish instituti, universitetning Qarshi filiali negizida Qarshi irrigatsiya va agrotexnologiyalar instituti tashkil etildi. Universitet huzurida ilmiy tadqiqot universitetlarini bo'lishi fan bilan ta'limni integratsiyasini, shu bilan birga ishlab chiqarish integratsiyasini bir joyda mujassam qilish imkoniyatini beradi. Asosiy vazifa etib hududlarda suv resurslaridan uzoq va qisqa muddatli foydalanish strategiyalarini ishlab chiqish va ratsional boshqarish bo'yicha fundamental tadqiqotlar o'tkazish belgilangan. Shu bilan birga axborot tizimlari asosida yerlarning meliorativ holatini baholash, hududlardagi tuproqning unumdorligini oshirish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, sun'iy intellekt, smart texnologiyalarga asoslangan holda qishloq xo'jaligi ekinlarining ozuqaga, suvga, havoga bo'lgan talabining optimal me'yorlarini aniqlash, ularni eng maqbul variantlarini tanlash, ishlab chiqish belgilangan. Mana shu ishlarni amalga oshirishda institutning laboratoriyalari yangidan zamonaviy moddiy texnik baza bilan jihozlanishi ko'zda tutilgan. Bu narsalar bir tomondan bizni olib borgan ilmiy ishlarimizni natijadorligiga ta'sir ko'rsatadi. Institutda yillar davomida olib borilgan tadqiqotlar, mana oxirgi 4 yilda institutda mana shu yo'nalishda olib borilgan ishlarning sifatli yangi bosqichga ko'tarilishiga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Umuman olganda mana shunday qarorni paydo bo'lishi bu albatta o'ylaymanki respublikamiz miqyosidagi bu yangi model bo'ldi. O'zim yaqinda talabalikdan
ya'ni tadqiqotchiga, olim sifatida faoliyatimni olib bordim va shu paytda biz ko'p grantlarga ishtirok etdik, ishlanmalarimizni yasash jarayonida ularni taqdimot qilishda asosan biz ma'lum bir vazirliklarga bog'liq edik va shu jihatdan vaqt nuqtai nazaridan va ilmiy natijalarni olish nuqtai nazaridan sal bo'lsa ham kechikishlar, noqulayliklar mavjud edi. Hozir bo'lsa o'z institutning o'ziga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilgan holda faoliyatni olib borishimiz mumkin. Yoshlar endi o'zini to'liqqonli ko'rsatishi mumkin. Bu yengillik, bu katta ishonch va mas'uliyatdir. Shuningdek, qaror bilan universitetni transformatsiya qilish va kompleks rivojlantirish dasturi, universitetning xalqaro nufuzini oshirish bo'yicha maqsadli ko'rsatkichlar, 2022-2024 yillarda universitetda amalga oshiriladigan qurilish hamda o'quv laboratoriyalar moddiy texnik bazasini modernizatsiya qilish dasturi tasdiqlandi. Qurilish hamda o'quv laboratoriyalar moddiy texnika bazasini modernizatsiya qilish dasturining umumiy qiymati 290.5 milliard so'm bo'lib, 2022 yilda 179.7 milliard 2023 yilda 88.4 milliard so'm, 2024 yilda 22.4 milliard so'm ajratiladi. Shundan 110.4 milliard so'mini universitet mablag'lari va 190.1 milliard so'mini davlat byudjeti mablag'lari tashkil etadi. Mazkur qaror irrigatsiya va qishloq xo'jaligi sohasida innovatsion ta'lim va texnologiyalar transferini qo'llab-quvvatlash tizimini yaratish, ta'lim va ishlab chiqarishni uzviy bog'lash, sohadagi tayanch oliy ta'lim muassasasining faoliyat yo'nalishlarini tubdan takomillashtirish orqali uning xalqaro nufuzini oshirishga xizmat qiladi.